Braziliyadagi O'zbekiston sportchilari uchun. Dunyo kezib yurgan O'zbekiston sportchilari. Mana bugungi kunda Braziliya mamlakatida o'zining haqiqiy bir mardonavor mahoratini ko'rsatishyapti. Ilohim mahoratingizga ko'z tegmasin. G'amlik, kamlik ko'rmanglar. Ilohim yurtimizga yanada ko'p medallar bilan, oltin medallar bilan qaytib kelish sizlarga nasib qilsin. Sizlarni hamisha biz yaxshi ko'rganmiz. Chunki bizning xalqimiz farzandlarini yaxshi ko'radi. Bugungi kunda mana oltin medallarni, shu medallar shodasini yurtimizga taqdim etayotgan har birta paralimpiada sportchilariga ham omad yor bo'lsin. Bizdan, sizdan duo talab bo'lgan yurt boshimizni ruhlari hamisha yashayotgan muvaffaqiyatlardan shod bo'lsin. Vatanni bayrog'ini ko'tarayotgan mardlar, sizlarni bir ta'riflashga ba'zi bilasizmi? Sizlar muvaffaqiyatlarni ko'rib tilimiz ojiz turibdi. Sizni ta'rif etmoqqa ojizdir tillar. Sizdagi shiddatdan yayradi dillar. Tark etganday bo'ldi bizni ming dardlar. Omon bo'ling deymiz, bor bo'ling deymiz, vatan bayrog'ini ko'targan mardlar. Shijoatdan belbog' boylab beliga, sodiq avlod bo'lgan asliy eliga, vujudin cho'miltirgan zahmat teriga, zahmat chekdingiz qulluq. Hech ko'rmang dardlar, vatan bayrog'ini ko'targan mardlar. Bu zahmat tarixda mangu qoladi. Sizdan ko'p izdoshlar o'rnak oladi. Sizni, sizni butun xalqimiz duo qiladi. Omon bo'ling deymiz. Hech ko'rmang dardlar, vatan bayrog'ini ko'targan mardlar. Biz sizlarni yanada ko'p muvaffaqiyatlar bilan kutib qolamiz. Omad hamisha yor bo'lsin.